Salom barchaga bora, bugun sizlar bilan Mr. Shoh kanali. Bugungi videorolikimizda biz Grandma o'yinini o'ynab, mazza qilib dam olishga harakat qilamiz. Qani bo'lmasam, ketdi. Salomlashib qo'y, Mansur. Yo, salom barchaga bola. Bugun sizlar bilan man Mansur. Bugungi videomizda Grandma Horror o'yini bo'ladi. Короче, da buvidan qochishimiz kerak. Если что, osilib turgan Mansur. Pastdagi shoxda. Yo, bani ichingga kirib ketdi. Yo, bana ichimda nima bor ekan, пидарас? Layklarni ayamaymiz bo'ldi. Voy, блядь. Mana haroma. Video качество si qanday? Короче, video rekorderdan video olib boshladim. Bilgan bilan nimadan videolardan oldim. Dinozavrlar davridan chiqqan umr bilan. E, birdan chiqib ketma, bu yerda nima missiyalar bor ekan. E, Maria Transformer yozib qo'yibdi. Uraman mana qara. Вот tualet bor ekan, как раз menga kerak. E, Maria Transformer deb yozib qo'yibdi. Kitobga qara. Bu yoqqa ham kelar ekan. Ana kelishi. Lekin hozir kelmaydi, chunki biz bormiz. Biz bormizda. Pick-up shot. Voy, блядь. Nima oldi? Shotgunni yasar ekan uni. To'q orqa tarafda ol. Orqamdan anahtarni keldi. Senmi? Aha. Ya, men emas. Бля, bu ochiq. Короче, shoh qanday chiqadi? Anchadan beri yo'q bo'lib ketgan. Да. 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 Chunki videolarni 5 marta ko'rmay qoldi. Harom. Пидарас. Bola, bu sinab aktivi yo'q deb meni. Hamma ustiga, Mirada ham ustiga yozaymi? Aktiv yo'q deydi, aktiv yo'q dedim. Samira shunday, блядь, bu nima? Ketiga ketaylik. Ya, bilaman, bu вообще bor, ko'r. Ye, mani. Qayerda? Shoh, video qiziq bo'lmay qoladi. 2000 yo'q, mana. O'zi video 5 daqiqa. Hey, bir. 2 Och. Ketdik. Спальня ga to'g'ri. Yo'q, men bilan kirma спальня ga. Qiz bolasan, kiraver. Voy, бля, mana bunga tegma. Tepa спальня ga nimadir bor. Vo, бля, qayergadir kelib qoldik. Shotgun topdim. E, to'xta, to'xta. E, menda o'sha tagi bor, yottashmatirlar. Ma. Tashlaymi? Tasha. E, bu ikkalasi qanday qo'shamiz? Orqaga qara. Harom, qachon kelyapti? O'sir. Hop, balo ustiga chiqib olganini qaranglar. Nima yapıyor qiz bola? Yo, onangni meni ko'rdi. E, aytmaysan, emas, sen yotib nima ekansan? Oh, бля, kirib ketdi ichimga. Bola o'zlarini so'rashak, hammasi chiki chikimi, baribir yo'qsizlar, aktiv yo'q. Короче, bor, har bitta videom tagida bitta komment yozsalaring ham bir kishi men o'shani videolarimda birdan Aktiv bo'lasan. yo'q bo'lib ketmasdim. Yo'q, bu video videoga qarabda. Бля, xoram, meni nimaga ustimga? Voy, бля, shisha. Yo'qdi, bu nima? Bu qanday tashlading, Malik? Men qayoqdan sezib qoldim? Malik, qanday tashlading? Mana Ha, bo'ldi. bosib turib yuryapsan. Ha, бля, yana shuni ol. Buni. E, tashaling. Ochilsang ochilyapti. Bitta eshikni ochdim, uchta eshik chiqdi. Voy, бля, dahshat. Gaz balon oldim shu. Gaz ballonni xonasida kalit kerak, pastda gaz ballon bor. Bu nima? Oldim ana shuni. Kalit oldingmi? Yo, sekretli joy bor ekan, tunneldan kirma pastdagi. Lekin bitta opog'i bor ekan. Es, блядь. Mayli, senga похуй. Ha, kuchi yetmaydimi? Nima bu yerda? E, o'yinda qaranglar, grafika qo'shish kerak, bir qo'shish kerak. Вообще men hozir hech narsa ko'rmayman. Bu nima? Har nimada, lekin mitosiz bilaman. Garri Potter. Sen bo'lishi mumkin, Garri. Harry, Harry deb yozilgan. Yo'q. E, bu yotdi. Hay, Vah. e, You are hungry. Hungry. Hurry, hurry, hurry. Qasho, ana uni. Hurry. Короче, hansirab shunaqa-ku, shunaqa shoshilib, hansirab hayajonlanib, shunga shunaqa so'z. Anavi Boshqachada insonni ko'p kishiga harri desang, ana asabi jahli chiqadi lekin. Yo'q, yaxshi, u insonda anavisiga g'isht qani, balkim g'ishtni ochilar. Nima izimdan kelyapti. Yo, onang kelishini qaranglar. Maydacha izimdan kelyapti. Deb oyoq ovoz chiqyapti. Yo, opangni. Nima deydi? You will do. Will do see bir bor. Sen ko'rishni bajarasan. Sen degani bak. Harom keldi. O'ldirsa yana bilan mendan oldin yuribdi. Orqangdan voy o'rmalab qo'yish kerak. Aytdim-ku ovoz. Grannymi bu? Grannymi? Voy bilan serial otib. Meni ham otdi. Короче, bola, bugungi video shu joyga tugaydi. Xayrlashib qo'yamiz. Qarasam Granny turibdi. Реальный Granny turibdi. Короче, bola, barchaga xayr. Bugungi video shu joyda tugaydi. Qisqa bo'lib qolgani uchun uzr. Server otib yubordi, keyin tugata olmadik. Pastga ham maxluq chiqib qoldi. Albatta keyingi safar boshqa o'yinlarni o'ynaymiz, yo'qsa mana shu o'yinni tugatishga harakat qilamiz. Barchaga xayr bola, sizlar bilan men Mansur bo'ldim. Xayrlashib qo'yish. Xayr bola hammaga. Пока пока. Chiki.